Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Oramizda ko'pchilik uyga qiziqadi bilaman. Yana Uzun tumanida vokzaldi, mana bu vokzal tomonlar. Xullas bu tomonda mana o'ng tomonimda mana shu polni tomonlar vokzal, bilasizlar, buzilishga tushgan, lekin hali beri buzilmaydi. Buzilganda ham o'rtoqlar birinchi uyda. Maydigina joyini 30 ming mi, necha ming dollar pul bergan. Mana shu buzilishga kiradi deganiga. Xullas, olgan odam kuymaydi bu tomonlarda olganlar, dokumentalni qo'yganlar. Ertaga buzilsa ham pullaring dvoynoy beradi. Mana shu tomonda bir opa 7-8 yil bo'pti, Toshkentga ko'chib ketgan ekan. O'sha yerdan endi uyni sotib uyqulay deyaptilar. To'g'rimizdagi o'n akani shu yog'ochli darvoza, mana bu yerdan kirib boriladi. Bu chap tomonimda mana xavfli burilish, yangi shaharga ketadigan. Mana bu yangi shaharda burilishi hammomga ketadigan. Narigi tomonda Agrobank, Xalq bank, xullas ketadi. Mana shu tomondan shuna tushib, hozir uyni polni hovlini aylanamiz. To'g'rida vokzal rayon. Mana shu yerdan tushib kelamiz, center joylar. Uyini orqasida vokzal. Mana shu teritoriyalar. Mana shu yerdan boshlanadi. Teritoriyasi mana shu devoldi, mana shu yerdan. Hop. Mana shu yog'ochli darvozadan kirishgacha. Mana bu oldidagi yer ham shopaga tegishli ekan, mana shu yer, mana shu bir sutuq yer. U mana bu nima joylargacha. Bir sutuq yer, fundamentni oldi bilan bundayiz. Xolos. Ichkariga kiramiz. Bu velik meniki. Mana bu yerda bir xonasi bor, oldin kvartira ham turgan ekan. Xo'p, mana sovrchasi, mana bu yerda yana bitta xonasi bor, uyi. Hech kim turmaydi. Agar kvartirantlar bo'lsa, realni oramizda kvartira turaman deydiganlar, mana kelib kvartiraga ham turishlar mumkin, faqat yaxshi odamlar bo'lsinki, yomon bo'lmasin. Mana bu setka teritoriyalari ana shunday. 4 sotuq joy hovlilari. Hamma uy puylari bilan. Bu yerda ham 2 xona uylari bor. Mana ichkarida 2 xonami, katta-katta xonalari bor ekan mana. Ichkarida ham. Tualetlari tashqarida. Hammomlarini buzishgan ekan, banilarini. Mana bu yerda mana joylari bor ekan. G'ish nimalari hammasi bor ekan. Shuni nima bo'lsa deydi, shuni ko'tarib bani ham qurib olsa bo'ladi deydi. Tandirxona ana yerda qo'y bo'y boqqan ham joy. Mana agrochalar ham bormaydigina. Buni zaborda orqasi vokzal, poyiz yo'l. Xo'p, o'rtoqlar, uy korobkali uy, zo'r. Svet bor, suv bor. Gazga kelsa gaz, mana gaz turba. Yashamagandan keyin bular endi gazdagilar har bir haligi abonent to'lovini to'lamay deb kelib uzdirib ketishgan ekan mana shu yerdan. Agar realni oladiganlar bo'lsa, gazni ham ulab olsa bo'ladi. Center joyda. Narxiga kelsak, hop, opa aytayaptilar, olaman deydigan insofi bor odam kelib deyapti, gaplashsa bo'ladi deyaptilar. Masalan, endi insof sari baraka bor deydi. Hech kimni kuydirmaslik kerak. Sizlarga qancha arzon bo'lsa, shuncha yaxshi, bu opaga qancha qimmat bo'lsa, shuncha yaxshi. Gaplashasizlar kelib, olaman deydiganlar. Telefon raqam ekranlaringizda. Uyni mana ko'r, aytayapman sizlarga, 4 sutuq joyi, 1 2 3 4 xonasi bor. Sharoitlari mana o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Hammomni qurib olish kerak. Tualeti bor, tandirxona, qo'yxona, mana agarochasi ham bor. Gaz tepada, suv o'nga ko'rib turibsizlar. Svet bor. Mayrda yangi uchuvchiga o'rnatib qo'ygan svetga. Tashqaridagi yeri ham mana bu bir sutuq. Xolaslaring biror narsa qurib olsa bo'ladi mana shu yerdan. Katta qilib uni yo'lda ustida ekan, magazin ham qurib olsa bo'ladi. Narxini endi men aytishim mumkin, masalan 25 deyishim mumkin. Yoki kelib savdolashsalaringiz bo'ladi. Realni oladiganlar kelib opa bilan, opa tezroq sotib ketmoqchi. Telefon qilib kelinglar. Kvartirant turaman deydiganlar ham telefon qilib kelib gaplashsalaringiz bo'ladi.